Hamma-hammaga assalomu alaykum. Kokolingo'ga xush kelibsiz. React bo'yicha keyingi darsimiz JSX haqida bo'lib o'tadi. Xo'p, JSX nimalik haqida to'liqroq ma'lumot olamiz. Kelinglar, undan oldin oldingi darsimizni ozgina eslab o'tsak. Xo'p, quyidagi men oldin yaratgan appim ichida turibman. VS Code ochilgan. Bu joyda node models papka bor. Bu node models papkada umumiy modullarimiz turadi, tushunarli. Public desa, ya'ni assets folderlarimiz turadi. Bu joyda shablonizator bilan bog'liq nimalar turadi, ya'ni image, shunga o'xshagan, ya'ni eskizlar turadi, tushunarli. Index.html da aytib o'tganimdek, bizda asosiy kerak bo'ladigan mana bu div id root, tushunarli. Biz bunga index.html da murojaat qilganmiz. Mana bu joyda 12-qatorda document get element by id orqali mana root element, ya'ni root id lik elementni olganmiz va o'shaga React DOM'ning render metodi orqali biz buni JSX ni jo'natgan holatda bunga murojaat qilib, o'shanga chizib beramiz. Tushunarli? Xo'p. Endi keng o'tadigan narsa bu JSX haqida bo'lib o'tadi. Kelinglar oldin oddiy bitta narsani solishtirib o'tay. Biz oddigina index.js fayldan foydalangan holatda bu hech qanaqa React'ga aloqasi bo'lmagan, endi oddiygina JavaScript fayli, tushunarlimi? Biz oddiygina HTML tagini bironta inner index.html fayliga jo'natish uchun nima qilardik? Uni parse qiladigan inner HTML, ya'ni element. Bu joyda element bo'lsa, o'shaning inner HTML'iga o'sha HTML tagisini nima qilardik? Tenglashtirib qo'yardik va bu inner HTML'ning o'zi bizaga quyidagi H1ni va mana bu joydagi so'zni o'zi parse qilib avtomatik ravishda HTMLga o'tkazib olardi, to'g'rimi? Xo'p, keyingi ishimiz esa bizada buni oddiy tek ko'rinishda, ya'ni tek ko'rinishida ham jo'natish mumkin. Qaranglar, tek ko'rinishda jo'natyapti. Bu tek ko'rinishda jo'natishning sababi ya'ni JSX texnologiyasidan foydalanish. Tushunarlimi? JSX texnologiyasi sababli biz buni oddiygina tek ko'rinishda jo'natishimiz mumkin. Ya'ni biz hech qanaqa qo'shtirnoqga olib, buni string ko'rinishida jo'natmaymiz va inner HTML yozmaymiz. Tushunarli? Xo'p, buni tushunish uchun birinchi navbatda JSX ni tushunish uchun biz yaxshilab bu kodga e'tibor qaratishimiz kerak va ketma-ket ravishda buni tushunish etaplarini o'tishni boshlaymiz. Xo'p, agar qaraydigan bo'lsanglar, biz oddiygina div element, ya'ni div tagini nima qilyapmiz? App.js, ya'ni JavaScript faylda yozyapmiz, to'g'rimi? Buni yaxshilab o'ylaydigan bo'lsak, biz JavaScript faylda hech qanaqa buni yozishimizga huquqimiz yo'q aslida. Biz faqat HTML taglardagina yozishimiz mumkin. HTML faylda yozishimiz mumkin HTML taglarni. Buni, ya'ni buni yozgan ekanmiz, demak JavaScript bu ustida qanaqadir amal bajaradi, to'g'rimi? Bu amal qanaqa bajarilishini bilish uchun bizaga birinchi navbatda React Babel'dan, ya'ni Babel JS'dan qanaqa foydalanish haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa Babel.js texnologiyasi haqida bo'ladi. Babel.js texnologiyasini o'rganish uchun quyidagi havolaga kirishingiz kerak. Babel.js.io. Undan keyin quyidagi menyuga kiramiz. Va quyidagi menyuda React'ni o'chirib, faqat ES2015 deganini qoldiramiz. Tushunarlimi? Va bu joyda oddiygina sintaksisdan tashkil topgan chiziqli funksiya yaratamiz. Bu funksiyamiz nomi test bo'lsin. Test funksiyamizni yaratamiz. Va bu joyda bu test funksiya oddiy chiziqli funksiyadan yaratiladi. Tushunarlimi? Mana yaratdik va bu funksiya bizga nima vazifani bajarib beradi? Oddiygina konsolga test degan so'zni chiqazib berish. Babel.js kompilyatori bizga kompilyatsiya bo'lgan quyidagi kodni chiqazib berdi. Ya'ni bu eski JavaScript kodiga kompilyatsiya qilib beradigan texnologiya hisoblanadi. Bu nima uchun kerak bo'ladi desanglar, browserlarning hammasi ham ES6 ni qo'llab-quvvatlamaydi. O'shaning uchun biz Babel.js dan foydalanish orqali buni xohlagan browser o'qishi mumkin bo'lgan kodga parse qilib o'tkazib beramiz. Xo'p, men endi sizlarga React Babel.js dan qanaqa foydalanish haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman va mana bu menyuda ES2015 turursin, bu joyda React ni ham tanlaymiz. Tushunarlimi? Mana React ni ham pitcha qilib qo'yasizlar, ya'ni tanlab qo'yasizlar va mana bu joyda qisqacha kod yozdim va o'shani bu joyga kopiya qilaman. Tushunarlimi? Biz yana yaratgan kod nima? Qanaqa ko'rinishda? Oddiygina div va o'shani ichida UL, o'shani ichida yana ikkita li va uning ichida bitta-bittadan H1. Tushunarlimi?
ya'ni sarlavha tagi. Tushunarli, bu joyda hello world bor. Xo'p, endi bu buni ko'radigan bo'lsak, Babel.js bizga qanaqa kompilyatsiya ko'rinishiga o'tkazib beradi. Bu Reactdan foydalangan holatda create element yaratadi va bunga div elementini qo'yadi. Tushunarlimi? Ya'ni bizda yaratilgan birinchi element bu div element hisoblanadi va uning ichiga bu joyda turli xil attributlar qo'yilishi mumkin. Men bu joyda yozib ko'rsataman. Mana bu elementimizga id qo'yadigan bo'lsak, id qo'yadigan bo'lsak, bu test qilib id qo'yadigan bo'lsa, men bu joyda mana nima bo'ldi? Obyekt yaratildi va buni idsiz test deyildi. Ya'ni bu joyda turli xil elementga, ya'ni tag elementga qo'yiladigan turli xil attributlar. Tushunarlimi? Keyingi o'zgaruvchi esa bu joyda to'liq nima? Uning ichida bo'ladigan elementlar. Xo'p, qaranglar, ketma-ket ravishda bu element yaratib ketaveradi. Mana UL yaratgan, UL ichida li yaratgan, uning ichida hash bir yaratgan va keyin yana nima yaratgan? Create element qilib ichma ich ketgan liniyani yaratgan. Bu nimani anglatadi endi? Bu kod bizada JSX kodi hisoblanadi. Bu JSX. Tushunarlimi? Endi biza buni JavaScriptda foydalangan holatda, ya'ni React applicationimizda JavaScript faylida buni yozish orqali bizaga Babel.js quyidagicha kompilyatsiya qilib beradi. Tushunarlimi? Buni create react element orqali biza nimaga oddiygina HTMLga parse qilishimiz mumkin. Tushunarlimi? Bu narsani endi bizaga bu qilib beradi. Babel.js bizaga faqat quyidagi ko'rinishga o'tkazib beradi. Tasavvur qiling, agar siz shuni kodda yozmoqchi bo'lsangiz, ya'ni app.js'imizga o'tadigan bo'lsak va app.js'imizga xuddi shuni yozmoqchi bo'lsak, biz quyidagi sintaksisdan foydalanganimiz yaxshimi yoki quyidagi sintaksisdan foydalanganimiz yaxshimi? Albatta bundan. Tushunarlimi? O'shaning uchun JSX texnologiyasi yaratilgan va bizani ishlashimiz uchun soz holatda turibdi. Bugungi videomiz hammaga manfaatli bo'ldi degan umiddamiz va kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lardik. Sababi React bo'yicha keyingi darslarimiz ham albatta tez kunda chiqishni davom etadi va siz bularni ko'rishga birinchilardan bo'lib kirishingiz mumkin.